NXE2 1.6 avtomobilimiz oldimizga o'kilishgan. Bunda pritsinalari injektorlar to'lib qolgan, injektorlarini tozalab, i dual rejimli programmalar qilingan. Relili programmalar qilingan ekan. Injektorlarni tozaladik. Endi haydab ko'ring deganimiz, benzinda baribir chirillash bor deganliklari uchun benzinni oktanini yana ham pastroq qilib to'g'irlab, ham bo'g'ilib qolmasligini ham hisobga olgan holatda ikkita rejimda qilib, programmalarini qilib, gazga benzinga qilib berganmiz. Akamiz bizni internet tarmoqlarida kuzatib, Sirdaryodan oldimizga olib kelishgan. Kapotni o'chirasin. Sirdaryodan oldimizga olib kelishgan, nomerni eslab qo'yinglar. Kimda shuna bir ichingda bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga olib kelsalaring, hamma ishlaringni bitta joyda bitirib beramiz. Hozir bunda injektorlar tozalandi, E4 stikerlari uzilayotgan ekan, ularni to'g'irlab, hammasini idealni qilib, soatchada ishlaydigan qilib berganmiz. Hammasi chotki bo'ldi. Benzinda chirlamaydigan, gazda bo'g'ilmaydigan qilib, ventilyatorlarni ham vaqtida o'tib, vaqtida o'tkazgan qilib berganmiz. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalaring, to'g'ri rejimni qilib, o'zimiz programmasini yasab qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.